Assalamu alaykum. Kitap o'qish munbiri avlodlar torbetiga xush keldingiz. Mening ismim Nuriya Rahman. Bugun qo'limda dangliq faylasuf, yozuvchi marhum Abdushukur Muhammad Eminning Arifnoma nomli asarlar to'plami. Hozir anglaydiganingiz Tafakkur iqtidori va tafakkur qimmati nomli asar. Xush. Tafakkur iqtidori va tafakkur qimmati. Tafakkur tufaylidan sirin yapolmas olam, farqlangan tafakkur sabablik hayvon odam. Ammo shu tafakkurning sifat qimmati har xil. Qandaqmi bir xil bo'lsin Jaddal Sulaymon Hotam. Darvaqa, inson tafakkur iqtidori tufayli hayvonot turkumlaridan farqlangan. İnson tafakkur tufayli madaniyat tarixiy daryosini qazgan. Olam inson tufayli o'z-o'zini izohlashga muyassar bo'lgan. Ya'ni shu olam inson tufayli tabiiy go'zallikdan tashqari ijodiy go'zallik mumkinliklariga erishgan. Ammo tafakkur hamma kishida birdek ichilgan, joriy qilingan, to'kpikorlik maqomiga ko'tarilgan emas. Tafakkurning miqdor va sifatlari, muddo va oqibatlari, shakl va usullari hamma kishida birdek emas. Kishilik dunyosi hanqoy daldushdan, han vaqti haramushdan toki aqldan zaki dona mutafakkurlargacha. Tersa jahildan, tentek hamoqatdan toki arif, fozil, taqvo murshidgacha. Hiyligar mug'ambardan, xasis och ko'zdan toki halol niyat, himmatkor sohibgacha. Tuturuqsiz fikrdan mantiq notiqgacha. Har xil tafakkuri egisini ko'rib kelmoqda. Jalliq hayot qaynimida ko'zini o'tdak parqirtib turdigan jazonixo'r jazxo'rlar, ko'zini mushukdak yumib oladigan mug'ambar kazzoblar, hakovurliq dimiqini qirib yuradigan koltipamlar, qo'llarcha xushomat va tiz hukmikashlikka hirisman ruhiy gadoylar, pidokor va sehiy zotlar, tavakkul yoki inchiki hisob bilan ish tutadigan kishilar, shafqatlik g'amxo'rlar, boshqalarning azobidan iftixorlanadigan noahlilar, huquq tamaxo'rlari, bekor talab yasanchuqlar, lop bilan oldig'ichi qizil ko'zlar, mushtum yoki til haqorat zo'ravonlari, qotil yoki jon sotquchilar, qisqasi sanoqsiz fikr egisini uchirtimiz. İncil, Qur'on Karim, ming bir kecha, kalila va demna, Budda taskirasi, yaralmish hikoyalari, iloh komediyasi, 10 kunlik suhbat, Chahor Darvish va Balzac, Shakespeare, Tolstoy asarlarida tasvirlangan insoniyat dunyosidagi ajoyib g'arobiyatlarni jalliq turmushda ming hassa ortiq yo'liqtirgandan keyin Tangri qiyomat qoyimda bu bandalarni qandoq so'roqlab tugitar deb qolamiz. Mana bularning qaysi biri tafakkurdan xoli sodir bo'lgan? O'tmishdagi donolar madilangan tafakkur qobiliyatining so'kadigan taraflarini o'ylagandan keyin konkretlik maqomiga dastlab turib, qayta boshdan tafakkurga zan solg'um keldi. Tafakkur ulug' iqtidor. Uning ulug'ligi uning qimmatida. Ro'shanki, o'g'rimi, to'g'rimi, zolimmi, olimmi, johilmi, odilmi, haramushmi, donami, fosiqmi, orifmi tafakkur qiladi.
Tafakkur kishilik madaniyatini yaratgan. Uni yana rivojlantirishimi, xonavayron qilishimi mumkin. Aytish kerakki, hayvonot va tabiat dunyosiga nisbatan inson tafakkur iqtidori bilan farqlangan. İnsan turkumi ichidagi har kim tafakkur qimmati tufayli bir-biridan farqlandi. Azgu va qabohat, yuksaklik va pastkashlik, hurlik va qulluq, o'tkirlik va golliq, hatto ko'p jihatda g'oliblik va mag'lublik, foyda va ziyon tafakkur qimmatiga bog'liq. Agar misol qilish lozim bo'lsa, tafakkur iqtidorini tosh jinsiga o'xshatsak, tafakkur qimmatini bu toshlarning odatdagi shig'il toshdan yoki olmos, brilliantqichi bo'lgan ko'p darajalik qimmatiga o'xshatish mumkin. Vaholanki, kishilik aql farosatiga bu farqli qimmatlar joylashgan. Shaklan olganda biz mantiqiy tafakkur, matematikalik tafakkur, tasavvurchan tafakkur, aslimichan tafakkur, ta'tur tafakkur, qayta tafakkur, tanqidiy tafakkur, qulluq tafakkuri, hiyla tafakkuri, harbiy tafakkur, oldin ko'rish tafakkuri, mustaqil tafakkur, nazariyaviy tafakkur, savdo tijorat tafakkuri, diplomatiya tafakkuri, dialektik tafakkur, diniy tafakkur, muzikalik tafakkur, bolalarcha tafakkur qatorliqlarni bilamiz. Umuman olganda bu xil tafakkur shakllarining kenglik va teranlik, dallik va mohiyatligi, azgu va ijobiyligi har xil. Ilm fandiki har xil iqim va ilmiy guruh, badiiy ijodiyatdagi har xil uslub va iqim, dindagi har xil suylik va mazhab, siyosiy, harbiy, kasbiy va turmush jihatlaridagi har xil tashabbus turkumlari tafakkur o'qini. U tafakkur tufayli Sokrat, İsa payg'ambar, Mani Mansur Hallaj, Bruno, Bauer, Babarahim Mashrab darg'amaqlandi, o't ko'ydirildi. Tafakkur tufayli Galiley, Newton, Einstein pen tarixidan o'rin oldi. Tafakkur tufayli erkin qag'an, bosat qag'an, tuman qag'anlardan boshlangan va tangri qag'an, mo'yinchur qag'an davrida gullangan Urxun Uyg'ur xonligi zirqara quv bilan song'un gullik bog'i o'tirsidagi asad tufayli Qirg'izxoni ojizga yam bo'ldi. Bu ish qarliqlarning Qiraqtan xoni Go'r xonni Qiraqxonlarga selishi, Hidoyatullo Afaxo'janing Saidiya xonligi ustiga Jo'ng'ar qo'shinlarini boshlab kelib munqars qilishida qayta takrorlandi. Aytavur, kishilik dunyosida tafakkursiz qil tavrimaydi. Masala shu qadar ro'shanki, millatning ruhini saqlamlashtirish, xalqni fosiqlikdan oriflikqa, zalolatdan saodatga yetaklaydigan ta'lim tarbiyaning asosiy xizmati avlodlarning tafakkur qiyofatini, shu orqali ruhiy malakasini yuksaltirishdan iborat. Bilish kerakki, baxt saodatning anqa qushi yuksak tafakkur chinoriga qo'nadi. İngliz biror millat dunyoda oldingi o'ringa chiqaman desa, nazariyaviy tafakkurdan 1 minutmi ayrila olmaydi degan edi. Oldingi qatorda emas, hatto nusratlik millatlar qatorida yashamoq uchunmi yetarlik sog'lom, o'tkir, mustaqil tafakkur qimmati va qiyofatiga ega bo'lish lozim. Maxdum azam avlodlaridan ilgari boshlangan g'arbdan Per Murshid, İmam İşan izlash havosi va o'zidagi tafakkur namoyinlarini osi nomida halok qilish talabaligi bilan boshsiz chavandoz bo'lib qolgan ushbu xalq
mustaqil tafakkur qilish o'rniga buzilgan ruh, qullashgan iroda, talvalashgan tafakkurdan boshqa yana nima qilishi mumkin? Ular u yerda palon to'ram, bu yerda puston xo'jam kaynida mahallaviy shayx ishon apandi mollamlarning tor qapsiga kirib elib, xuddi hammom oldidagi o'r chiqirib turgan gulahning kuliga melinib yotgan bolalardek ruhiy amillik bilan kun o'tkazadi. Ularni mazhab, yurt va odat reshatkalaridan qutuldirib, bir bütün zamonaviy tafakkurga uyushtirilgan kuchni ular his qilalarmi? Ular ko'zini ochgan hamon heliqi ishon mollalar ularning ko'ziga kul chachadi. Maxsus ko'z etishni parang temisi qilib, to'n kiyib salla o'raydigan ruhiyat savdogarlari bilan tafakkur jazxo'rlarimi bir iqim sifatida kechirmayib yurishadi. Ular kameran bo'lib kelgan, ko'z ochqanlar parishon bo'lib kelgan chilliqni qaysi bir qalam titramay yozalagan. Mana bu o'z-o'ziga ong va o'z-o'ziga tafakkuri bo'lmagan xalqning ma'naviyat osmidagi qora tutak. Bir qarashdilar g'arbdan kelgan salli quloq, kapki shilapa qatorliq bosh kiyimlarini kiyib olgan xaloyiqqa yenishlab qarangchi. Ularning beshi surat ko'rinishida ularning gavdisi bilan bo'yin orqali tutashgan. Bir zamonlarda tasvir etilgan bu bo'yinlarga galostuk taqalgan bo'lsa-mu, ammo ularning bechora mohiyati kishining ichini og'irtadi. Ularning mengisida import qilingan tafakkur qushi chikildab turibdi. Bu tafakkurlar bir-biridan qancha farqliq, hatto bir-biriga muxolif bo'lishiga qaramay, fikr taxtining ikki chetidan emas, balki dal shu taxtning o'zidan o'rin tutgan. Qo'lchilik, setilishqa hozir nozirlik, xoshamatgo'ylik, bir bug'doyga samirib, bir bug'doyga o'riqlash, uning doimiy havaroyi. Ular turmuşning azab dengizidan o'tish uchun xuddi Nuhning kemisini chuvig'andek cho'ng ko'lingu harvisini pachaqlab, har biri bir taxtayga chiqib elib, o'zlariga kichik ko'lingu, ya'ni hinyana harvisi yasib elishga oldirishadi. Ular turmush kalkunida Nuhning yoki uning kemisining qadrini tushunishga ojiz. Bu fitroqchilikning o'zimi bir tafakkur huduqishidan iborat. Tafakkur iqtidori hammaga taalluq, ammo tafakkur qimmati har kallada har xil. O'z-o'ziga tafakkur mujassimi bo'lmagan millat o'z-o'ziga ega bo'lmagan millatdir. Baxt saodatni dastlab alga tila, baxt emas oltin bo'lsa yolg'iz tangla. Tafakkursiz saodatdan umid kutma, o'z-o'ziga tafakkursiz inson talba. 1993-yili 14-noyabr. Ma'qul amsa, bugun mushunchalik o'qiyli, kelar qitimliq kitob o'qish programmamizni ko'rishaylik. Xayr xo'sh, omon bo'ling. Xayr xo'sh.